Salom tomoshabinlar. Bugun sizlarni ko'pchiligimiz tanigan aktrisa Maryam Ixtiyorovaning hayoti va ijodi bilan bog'liq ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Maryam Ixtiyorova, qizlik familiyasi Ro'zmetova. U 1939-yil 21-aprel sanasida Xorazm viloyatining Yangariq tumanida tug'ilgan. Uning otasi xorazmlik, onasi esa tatar millatiga mansub ayol bo'lgan. U 6 yoshligida oila a'zolari bilan Shovot tumaniga ko'chib o'tgan va o'sha yerda katta bo'lgan. Maryam Ixtiyorova 1957-yilda aktrisa bo'lish orzusida Toshkentga kelgan hamda Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohida ta'lim olgan. Aktrisa o'z faoliyatini 1959-yildan Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrida boshlagan. Maryam Ixtiyorova o'zining uzoq yillik faoliyati davomida ko'plab spektakl va filmlarda ishtirok etgan. Shuningdek, u turli radio eshitirishlar va hajviy teleko'rsatuvlarda ham muntazam qatnashgan. Ushbu ko'p yillik faoliyati orqali u O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston xalq artisti kabi unvonlar hamda shuhrat medali bilan taqdirlangan. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida. Maryam Ixtiyorova 1963-yilda xalqimiz tanigan aktyor Baxtiyor Ixtiyorovga turmushga chiqqan. Ular hayotlari davomida 2 o'g'il va 1 qiz farzandli bo'lishgan. Ushbu san'atkorlar 35 yillik hayotlaridan keyin ajrashgan. Maryam Ixtiyorova 2007-yilda Elyorjon ismli kichik o'g'lidan ayrilgan. Ushbu yo'qotishdan so'ng aktrisa infarktga uchrab, bir necha oy kasalxonada davolangan. Bugungi kunda Maryam Ixtiyorova 80 yoshda bo'lib, haligacha o'z faoliyatini Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrida davom ettirib kelmoqda. Rolik yakunida ushbu aktrisaga uzoq umr va mustahkam sog'liq tilab qolamiz.